Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ko'rsatkich tenglamalar mavzusini bugun o'tamiz. Qanaqa ko'rinishdagi tenglamalar ko'rsatkich tenglamalar deyiladi? A2 aning darajasida x teng b ko'rinishdagi tenglamalar ko'rsatkichli tenglamalar deyiladi. Bu yerda siz ko'rib turganingizdek a 0 dan katta va 1 ga teng emas holatda bo'lishi kerak. Agar mana bu tenglamada b 0 ga teng yoki kichik holatlari bo'lsa, ya'ni manfiy, minus 3, minus 4, bu tenglama bo'sh to'plamga ega bo'ladi. Qolgan holatlarda b 0 dan katta holatlarda tenglamani yechishimiz mumkin. Endi bunga oid misollarni ko'rib chiqsak. Eng oddiy misollardan boshlaymiz. Birinchi misol 5x teng 625. 625 degani 5 ning 4-tinchisi, 5 ning x-tinchisi teng 5 ning 4-tinchisi. Agar asoslari bir xil bo'lsa, ko'rsatkich tenglamalarda asoslar tashlab yuboriladi, faqat darajalar bo'yicha tenglama ishlanadi. X teng 4. Tenglamaning javobi chiqdi. X teng 4 ekan. Endi ikkinchi tenglamaga o'tamiz. İkinci denklemini yazıp olamız. İkinci denklemini görünüşü biraz korkunçlarak 3x plus 1 den 1 taksım 27. Bana bunu 3'nin minus 3'üncüsü de yazıp olsak buladı. Doğru. Ana indi bizler denklemini soddalaştırılgan halatını yazıp olamız. 3'nin x plus 1'üncüsü den 3'nin minus 3'üncüsü. Ana endi asoslar bir xilligi uchun asoslarni tashlab yuboramiz. Asoslarni tashlab yuborganimizda x plus 1 teng minus 3. X teng minus 4 yechimga ega bo'ldi. Tenglama javobi chiqdi. Endi yana bir nechta tenglamalar ishlab o'taylik. Keling 3-chi masalani mana bu yerga yozamiz. Bu tamamiga. Sal ko'rinishi boshqacha tenglamalarga ham o'tamiz. 1 taqsim 3 ning x-inchisi teng 1 taqsim 81 teng. Bu 1 taqsim 3 ning 4-inchisi degani. Endi tenglamamiz qanaqa ko'rinishga ega bo'ldi? 1 taqsim 3 ning x-inchisi teng 1 taqsim 3 ning 4-inchisi. Endi asoslari bir xil, demak tashlab yuborsak bo'ladi. X teng 4 deb tenglamani yechimini olamiz. Ana endi boshqa ko'rinishdagi tenglamalardan yana bir nechtasini ishlab o'tsak. 1 taqsim 2 ning x-inchisi teng minus 2. Bizlar aytdik, agar manfiy bo'lsa, b'ning qiymati bunda mana bu yerda manfiy holatda bo'lib turibdi. Bunaqa holatda tenglama x teng bo'sh to'plam deb olamiz. Boshdagi tenglamaga o'xshagan misol, lekin boshqacha ko'rinishda. 1 taqsim 5 ning x-inchisi teng 625. Bu degani 5 ning 4-inchisi. Mana bu ko'rinishda yana chap tarafini 5 ning minus x-inchisi deb yozib olsak bo'ladi. O'ng tarafi esa o'zi 5 ning 4-inchisi holati, yaxshi holat, chiroyli holatda turibdi. Asoslarni tashlab yuboramiz. Minus x teng 4, x teng minus 4. Tenglamamiz ham, bu tenglamamiz ham o'z yechimini topdi. Ana endi bizlar biroz murakkablashtirgan holatiga o'tamiz. Bu nima degani? Ana endi sizlar kvadrat tenglamali ko'rsatkichli tenglamalarni ishlab o'tamiz. O'tamiz degani bu. Bu qanaqa bo'ladi? 3 darajasida 2x kvadrat minus 3x plus 5 teng 3x kvadrat plus 2x minus 1. Asoslar bir xil, tashlab yuborishimiz mumkin. Tashlab yuborganda quyidagicha tenglamaga erishamiz. 2x kvadrat minus 3x plus 5 teng x kvadrat plus 2x minus 1. X kvadratlarni ya'ni soddalashtirilgan holatda x kvadrat minus 5x plus 6 teng 0.
Bu x minus 3'ü x minus 2 degeni. Teng 4. X birimiz 3'ge. X 2'miz 2'ge teng. Qolgan holatlarini esa keyingi darslarda ko'rib chiqamiz. Xayr, salomat bo'linglar.